Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, Dildora xonim Niyosovani agar san'atini kim qadrlaydigan bo'lsa, demak, mana shu intervyu aynan sizlar uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Va alaykum assalom. Yil bayramlari bilan deydi-yu. Yaxshimisiz? Rahmat, o'y charchamasdan. A'lo darajada. Men esimda bor, siz bilan hamisha gastrollarga har bir viloyatga borardik. Bormagan viloyatimiz, bormagan qishlog'imiz, rayonimiz qolmagan. Esingizdami? Albatta, albatta eslayman. Allohga shukr. Shu anaqadan o'tib kelib, mana xudo hali ham xudoga shukr, xalq xizmatdamiz. Allohga beadad shukrlar bo'lsin. Bilasizmi, siz Amerikada ham qolaversa O'zbekistonda tashqarisida boshqa davlatlarda ham juda ham ko'p muxlislaringiz ko'p. Demak, mana shu muxlislarga qolaversa Mr. Otabek TV kanali uchun qanaqa tilaklar bor? Avvalo hamma xalq uchun, mani qattiki muxlislarim bo'lsa O'zbekistonmi, boshqa davlatmi, mani muxlislarimga man faqat baxt, saodat, omad tilagan bo'lardim. Umrlari uzoq bo'lsa, hamisha mani qo'shig'imni eshitsiz. Keyin Otabek TV media kanaliga omad tilayman. Siz juda ham hurmat qilaman. Nimagaki juda ham chiroyli gaplashasiz ingliz tilida. Til bilgan aytadiku, til bilgan insonni hurmat qilish kerak deydiku. O'shaning uchun men juda ham sizni hurmat qilaman. O'sha iste'dodingizni nima desam, aktyor sifatida ham, umuman inson sifatida ham, ayniqsa shu til bilishingizga men qoyil qolaman, besh ketaman deydi. O'shaning uchun men hamma-hammaga omad tilayman. Kelayotgan yangi yil bayrami hamma-hammamizga omad, baxt topib kelsin. Azizlar, nima desam bo'ladi? Kelayotgan yangi yil hammamizga omadli kelsin. Yurtimiz tinch, osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin. Hech qachon mehr oqibati yo'qolmasin, yuzlaringizdan tabassum armasin. Katta rahmat sizga. Sizning ishlaringizga omad, rivoj va sizni Amerika Qo'shma Shtatlarida muxlislaringiz kutib turishibdi. Xudo xolasa 2019 yilda borasiz va u yerda bitta chiroyli konsert berasiz degan umiddaman. Xudo xolasa, mani muxlislarim bo'lsa, ilohim Alloh nasib qilsin, shu muxlislarim uchun o'z san'atimni namoyon qilib kelish Alloh menga nasib etsin. Rahmat. Katta rahmat. Ijodiy parvozlar tilab qolaman. Salomat bo'ling. Rahmat. Bitta like sizlarga o'rgilib ketsin va dislike bilan adashtirmagan holda Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.